Assalomu alaykum. Mavzuimiz kasbiy ta'lim metodikasi fanining mazmuni, predmeti, maqsad va vazifalari. Ushbu fan bo'yicha bir qator rejalarimiz shakllangan. Ushbu rejalarimiz kasbiy ta'lim metodikasi fanini boshqa fanlar bilan aloqasi. Ikkinchi navbatdagi rejamiz kasbiy ta'lim metodikasi fanining ilmiy tadqiqot metodlari. Keyingi rejamiz kasbiy ta'lim metodikasi fanining rivojlanish tendensiyalari, ya'ni rivojlantirish omillari. Ushbu fan ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgan, ya'ni O'zbekiston Respublikasida bozor munosabatlari sharoitida aholini tadbirkorlik ko'nikmalarini shakllantirish, texnik hamda kasbiy malakalarni shakllangan holda tadbirkorlik faoliyatini tashkil qilishdagi umumiy fan nazariyasi va tushunchalarini shakllantirishga asoslangan, ya'ni maqsad yo'nalishlarini o'z ichiga olgan kasb-hunar kollejlari misolida olib borgan, ya'ni boshlang'ich malakalarni o'z ichiga olgan umumiy bilimlarni beruvchi fan sifatida e'tirof etiladi. Kasb ta'lim metodikasi fanining ijtimoiy ahamiyatini ushbu slaydda ko'rishimiz mumkin, ya'ni bu kasbiy ta'lim metodikasi fanining bosh masalasi, ya'ni ijtimoiy omili bu kasbiy ta'limda, demak, kasbiy pedagogik malakani shakllantirish. Ushbu pedagogik malakani shakllantirishning asosiy omillari sifatida, demak, bu fanimizda bo'lajak mutaxassislar, demak, boshqarish malakalarini shakllanadi, rivojlanadi, ta'lim sifatini oshirishda o'zini kasbiy kasb motivlarini hissasini qo'shadi. Shaxs ijtimoiy mavqeini mustahkamlashdagi asosiy omil bo'ladi hamda fanimiz ilmiy saviyani yuksaltirishdagi bazaviy, ya'ni fundamental fan sifatida e'tirof etiladi. Ishlab chiqarish ko'nikmalarga ega bo'lishda ushbu fanimiz asosiy axborot bazasi sifatida ham keltirib o'tish mumkin. Eng asosiy omil bu fanimiz ijtimoiy ahamiyatini yorituvchi jihati bu tadbirkorlik ko'nikmalarini shakllantirish. Ya'ni bu fanimiz asosiy mezoni sifatida kasb-hunar ta'limi, O'zbekiston Respublikasi ta'lim tizimi turlaridan biriga eng asosiy, ya'ni inson omilini o'z ichida aks etuvchi kasb-hunar kollejlaridagi, demak, o'quv faoliyatini, kasbiy malakani shakllantirish, demak, ushbu ta'lim tizimi turida bevosita faoliyatni, kasbiy malakani shakllantirish, faoliyatni tashkil qilishga asoslangan ushbu fan hisoblanadi. Demak, ushbu fanning asosiy bazasi ijtimoiy ahamiyatini, demak, keltirib o'tish mumkin. Ushbu fanda boshqa fanlar bilan aloqasi, ya'ni ushbu rejalarimizda berilgan asosiy axborot bazalarida keltirilib o'tilgan materiallar qatorida, demak, ushbu fanda aloqasi. Birinchisi ijtimoiy fanlar bilan, ya'ni ijtimoiy fanlar, tarix, falsafa, sotsiologiya, jamiyatshunoslik fanlar bilan, demak, bu fanlar bilan bevosita ijtimoiy boshqaruv, jamoa madaniyatini yuksaltirish, demak, bu fanda asosiy o'rganilishi lozim bo'lgan narsa bu ijtimoiy, ya'ni jamiyatdagi barcha fuqarolar kasb malaka yoki karyerasini shakllantirishdagi ijtimoiy rahbar xodim bilan bog'liq bo'lgan munosabatlar tizimida, demak, bu fan asosiy etiket, muomala etikasi, munosabat, bevosita metodik faoliyat, muloqot madaniyatini shakllantiruvchi fan sifatida e'tirof etiladi hamda bevosita ijtimoiy fanlar bilan bevosita bog'liq. Iqtisodiy fanlar bilan ushbu fanimiz alohida bog'liqligi tomoni iqtisodiy faoliyatni metodik tashkil qilish, ya'ni faoliyatni iqtisodiy boshqarish. Demak, ushbu fanda bevosita kasb-hunar ta'limidagi mana shu laboratoriya, tajriba ishlarini bevosita tashkil qiladi. Mana shu tajriba ishlari davomida o'rganish lozim bo'lgan, ya'ni bo'lajak mutaxassislar o'rganilishi lozim bo'lgan bilimlarni keyin amaliyotda qo'llaydi. Ya'ni iqtisodiy ko'nikma, tadbirkorlik ko'nikmalarini shakllantirishga asosiy omil sifatida baza hisoblanadi. Ya'ni iqtisodiy fanlar bilan bog'liqligi jihati shundan iboratki, ushbu iqtisodiy fan ham bizning fanimiz ham, demak, bevosita mana shu ijtimoiy nuqtai nazardan, ya'ni iqtisodiy faoliyatni boshqarishda o'zini mana shu xo'jalik faoliyatini yuritishdagi asosiy bilimlarni berib boradi. Texnika fanlari bilan, demak, texnika fanlari bilan asosiy bazasi bu kasb-hunar ta'limida laborator tajribalar yoki mana shu tajriba o'tkazish, amaliyotlarni tashkil qilish, xo'jalik faoliyatini tashkil qilishdagi texnika fanlarini alohida jihati mana shu laboratoriyani tashkil qilishdagi xodimni xavfsizligi, metodik jihatdan to'g'ri tashkil qilish, inson salomatligiga ta'sir ko'rsatuvchi har xil xavfsiz holatlarni oldini olishga qaratilgan umumiy tushunchalarni e'tirof etish mumkin. O'zbekiston Respublikasidagi mana shu ikkita normativ me'yoriy huquqiy hujjat ushbu fanimizni asosiy normativ bazasi hisoblanadi. Bu O'zbekiston Respublikasi ta'lim to'g'risidagi qonuni, O'zbekiston Respublikasining kadrlar tayyorlash milliy dasturi. Demak, ushbu ikkita qonun mana shu fanda asosiy bosh axborot me'yoriy huquqiy bazasi hisoblanadi. Chunki bu ushbu normativ huquqiy hujjatlarda O'zbekiston Respublikasi ta'lim tizimida kasb-hunar ta'limini mana shu milliy dastur yoki mezonlari, bo'lajak mutaxassislarni kasb talablariga qo'yiladigan asosiy malakalari ishlab chiqilgan hamda
siyosiy ijtimoiy jihatdan yo'nalishlari ko'rsatib o'tilgan. Kasbiy ta'lim metodikasi fanining maqsadi, demak, O'zbekiston Respublikasining yoshlarga oid davlat siyosati prinsiplarini amalga oshirishda kasb-hunar malakalarini shakllantirishni metodik majmualarni o'z ichiga oladi. Keyingisi pedagogik faoliyatni tashkil qilish mezonlari. Bu qanday mezonlar? Mana shu amaliyot tashkil qilish, dars mashg'ulotlarini o'tish, kasb-hunar ta'limidagi bevosita metodik malaka hosil qilish, tajribalar uyushtirish, bevosita dars mashg'ulotini to'g'ri yuqori darajadagi samaradorlik, ya'ni talabalarni o'zlashtirish darajasini tashkil qila olish malakalariga ega bo'lish bilan demak, bu fanimiz bevosita maqsad vazifalarini o'z ichiga oladi. Kasbiy ta'lim metodikasi fanining mazmuni. Demak, ushbu fanimizning mazmunini tashkil qiluvchi 3 ta omil bor. Bular pedagogik omil, metodik, texnologik omil. Pedagogik omil, demak, bu pedagogik omil bevosita dars mashg'ulotlarida tarbiyalash usullari, axloqiy sog'lomlashtirish, ta'lim berish, ya'ni bolani mana shu kasb-hunar ta'limidagi bevosita faoliyat olib borish davomida axloqiy fazilatlari, estetik dunyoqarashi, ma'naviyatini yuksaltirishga qaratilgan umumiy pedagogik maqsadlarni, vazifalarni o'z ichiga oladi. Ushbu fandagi pedagogik tushunchalar bu bolani tarbiyalash, ya'ni auditoriya sharoitida ijtimoiy jihatdan malaka, ya'ni boshlang'ich nuqtai nazardan tarbiyani barcha turlari bo'yicha kasbiy saviyani yuksaltirishga qaratilgan ishlarni demak bu fanimiz o'rgatadi. Metodik vazifa bu bevosita mana shu o'quv hujjatlari, qaysi tajriba ishi, qaysi o'quv me'yoriy hujjat axborot bazasidan olish kerak, uni qanday qo'llash kerak, misol uchun axloqiy sog'lomlashtirishda qanaqa ma'naviy tadbirlarni tashkil qilish kerak, ma'naviy tadbirlarning huquqiy bazasi kimga o'tkazish kerak, mavzusi nima, demak metodik tushunchalar kasbiy ta'lim metodikasi fanni metodik bazasiga kiritiladi. Texnologik mazmuniga esa laboratoriya ishlarini tashkil qilish, mana kasb-hunar ta'limini asosiy xususiyati bu ishlab chiqarish, ya'ni sanoat xususiyatlarini aks ettiradi. Laboratoriya tajribalari kasb-hunar ta'limida mana shu sanoat xususiyatlarini aks ettiruvchi amaliy ishlarni o'zlashtirishda, demak bu fan mana shu laboratoriya ishlarini tashkil qilish, amaliyotlar, xo'jalik iqtisodiy faoliyatda mana shu ishlab chiqarish sanoat sohalari bilan bog'liq bo'lgan umumiy jarayonlarda, demak bu ushbu fanimiz bevosita uslubi ko'rsatma sifatida e'tirof etadi. Navbatdagi slaydimizda, demak kasbiy ta'lim metodikasi fanining axborot bazasi O'zbekiston Respublikasining ta'limga oid qonuni va prezident qarorlari. Doimiy ravishda bu ta'lim sohasi xorijiy davlatlarda texnologik ta'limga o'xshatiladi. Demak, bu ta'limda asosiy fundamental, ya'ni rivojlantirish omili sifatida, demak bu doimiy ravishda prezidentimiz tomonidan mana shu qaror va farmonlar O'zbekiston Respublikasining kasb-hunar ta'limini rivojlantirishga oid davlat dasturlari asosiy fundamental axborot bazasi. Keyingi asosiy normativ huquqiy hujjatlar axborot elektron qo'lyozma nashrlar. Demak, kasb-hunar ta'limini rivojlantirishga oid metodik adabiyotlar, o'quv hujjatlari hammasi demak bunga asos bo'luvchi axborot bazasi hisoblanadi. Navbatdagi slaydimizda kasbiy ta'lim metodikasi fanining dasturiy ta'minoti. Dasturiy ta'minoti axborot texnik vositalar, metodik texnik vositalar, demak real vositalar sifatida e'tirof etiladi. Bularga mana kasb-hunar ta'limini o'quv uslubiy me'yoriy hujjatlari. Bular mana shu o'quv hujjatlari, fan bo'yicha tayyorlangan laboratoriya ishlanmalari, kasb-hunar ta'limiga tegishli bo'lgan adabiyotlar bilan ishlash, o'quv adabiyotlarida ko'rsatilgan umumiy tajriba ishlarini bajarish, o'quv me'yoriy hujjatlar, ya'ni yo'riqlari mana shu kasb-hunar ta'limining o'quv uslubiy me'yorlariga kiritiladi. Kasb-hunar ta'limida o'quv adabiyotlari va texnologik mezonlar. Bu adabiyotlarning asosiy bazasi, demak, mana shu kasb-hunar ta'limini yo'riqlari, ya'ni tushunchalari, boshqarish mezonlari kiritiladi. Kasb-hunar ta'limining o'quv jarayon hujjatlariga davlat dasturlari, davlat ta'lim standartlari, kasb-hunar ta'limini misol uchun mana chilangarlik degan yo'nalish yoki tasviriy san'at deyishimiz mumkin yoki texnologik jihozlar deyishimiz mumkin yoki mana yengil sanoat mahsulotlari bo'yicha mutaxassislar tayinlayotganda, demak alohida bu mana shu asosiy omillar davlat ta'lim standartlari, ya'ni mana shu davlat ta'lim standartlari keltirib o'tilgan mutaxassislikka qo'yilayotgan davlat talablari bilan belgilanadi. Navbatdagi taqdimotimizda berilgan kasb ta'lim metodikasi fanining ilmiy tadqiqot metodlari. Ushbu fanni qo'llash, fanni o'zlashtirish, ya'ni ushbu fanga doir bo'lgan umumiy tushunchalarni o'zlashtirishda bizga bir qator umumiy, ya'ni umumkasbiy fanlar, umumiy ijtimoiy fanlar, iqtisodiy fanlar qatorida foydalanib kelayotgan umumiy katta metodlarimiz mavjud. Bular analiz, sintez, kuzatuv metodlari. Ushbu metodlar asosida bu fanni o'qiymiz, o'rganamiz. Demak, bu fanlarda kasb-hunar ta'limidagi amaliy ahamiyati, sifati, samaradorlikka erishishdagi bizga alohida metodik vosita sifatida yordam beradi. Analiz metodi, demak bu kasb-hunar ta'lim jarayonida tahlil, tajriba usullari. Mana misol uchun
kimyo fani, ya'ni aniq fanlardagi yoki tabiiy fanlardagi laboratoriya ishlari bo'yicha mana shu metallar yoki metal maslarni xossalari bo'yicha yoki metallar yoki tuzlar degan bo'limidagi mana shularni xossalari bo'yicha laboratoriya tajribasini o'tkazilayotganda, demak bu analiz metodi har bitta olingan natija bo'yicha xossalar bo'yicha beriladigan umumiy xulosalarni maydalab qismlarga ajratib o'tiladi. Tuzlarni xossalari, demak biologik omillar, kimyoviy fizik omillarni, demak analiz metodi asosida alohida guruhlarga bo'lib tahlil qilib o'rganish mumkin. Tajriba ishlarining xulosalarini, demak analiz metodi bizga saralab, yaxlitlab beradi. Keyingisi sintez, bu umumiy natijalarni olish, ya'ni model tuzish. Demak, ana shu olingan tuzlar misolida yoki mana shu kislotalar misolidagi umumiy laboratoriya tajribalarini yaxlit xulosalarni shakllantirish, ya'ni umumiy olish. Demak, umumiy misol uchun fan texnika taraqqiyoti yoki sanoat namunalarini olishda qaysi metal xossalari ishlab chiqarishga taalluqli yoki qaysi ishlab chiqarish turiga kerak, metallarni korroziyasi yoki metallarni qaysi og'ir sanoat turidagi ishlab chiqarish tizimiga joriy qilishdagi laboratoriya xulosasini olishda, demak bizga sintez alohida metod, ya'ni model tuzishini yuzaga keltirib beradi. Kuzatuv metodi, demak bu laboratoriya tajribalarida olingan xulosalarni amaliyotga qo'llash kerak yoki umumiy fan taraqqiyotida, demak xulosa qilish mumkin yoki adabiyot bazasiga kiritish kerak. Umumiy olganda bu kasb-hunar ta'limiga doir bo'lgan umumiy kuzatuv yoki metodlarni qo'llashdagi kerak yoki kerak emasligini kuzatuv metodi asosiy mana shu metodlar bazasi o'rgatib o'tadi. Kasb ta'lim metodikasi fanining ilmiy tadqiqot metodlarini qo'llash omillari. Demak, ilmiy tadqiqot metodlari qayerda qo'llash mumkin? Pedagogik iqtisodiy texnologiya. Ushbu fanda asosiy mazmuni yuqorida aytib o'tilgan omillar, demak, pedagogik omillar, kasb-hunar ta'limi jarayonini boshqarish. Mana misol uchun ushbu metodlarni analiz metodi qanday boshqarish mumkin? Rahbar xodim yoki rahbar xodim yoki laboratoriya, amaliyotchi kadr, demak amaliyotga biriktirilgan xo'jalik shartnoma bo'yicha aloqa qiluvchi xodim yoki mana shu talabaga alohida nuqtai nazardan yondashilganda, demak pedagogik nuqtai nazardan bu ilmiy tadqiqot metodi ana shu xodimni bo'lajak kasb-bu hunar ta'limi bitiruvchisini qanday ijtimoiy ahamiyat kasb etadi, ahamiyati yuzaga keltiradi. Demak, iqtisodiy jihatdan ta'lim tajribalarini o'tkazish, bu ishlab chiqarish sanoat namunalarini olishda ushbu kasb ta'limi metodikasi fani iqtisodiy jihatdan ushbu metodlarni yoqlaydi. Ya'ni iqtisodiy faoliyatda bu ushbu metodlarni qo'llash kerakmi yoki laboratoriya sharoitida ishlab chiqarishga taqdim qilish kerakmi? Mualliflik huquqlarini shakllantirish, patent olish va hokazo umumiy iqtisodiy faoliyatni shug'ullantirishda, demak, mana shu iqtisodiy nuqtai nazardagi iqtisodiy tushunchalarni mana shu kasb ta'lim metodikasidagi analiz sintez kuzatish metodlari qo'llaydi. Texnologik jarayonlarda, demak, tajribalarning iqtisodiy qiymatini baholaydi. Demak, ushbu laboratoriya tajribasi davlat qiymati qancha pul birligida yoki qancha sharoitda umumiy qiymatga ega, uni ishlab chiqarishdagi hamda ijtimoiy farovonlik, davlatdagi umumiy iqtisodiy qiymati nufuzini belgilab o'tadi. Kasbiy ta'lim metodikasi fanining amaliy bazasi. Laboratoriya ishlab chiqarish ishlari texnologik jarayonlar. Ma'lumki, kasb-hunar ta'limi texnologik ta'limga doim qiyoslashtiriladi. Demak, kasb-hunar ta'limi bu bevosita hunar olish, ya'ni mana shu hunar olishda laboratoriya ishlab chiqarish texnologik hamkorlik. Laboratoriya aniq fanlar, tabiiy fanlar misolida olib borilgan mashg'ulotlar bo'lsa, ishlab chiqarish ishlari mana shu sanoat namunalari. Demak, sanoatda qanaqangi ishlab chiqarish, mana misol uchun aholini ijtimoiy kommunal xo'jaligi bo'yicha alohida kasb-hunar ta'limida mutaxassislar joriy qilingan, shu mutaxassislarni qaysi tajriba ishlarini sanoatga joriy qilish mumkin, qaysi sanoat namunalarida qo'llash mumkin, laboratoriya sharoitidagi umumiy xulosalarni, demak ishlab chiqarishga joriy qilishdagi mana shu kasb ta'lim metodikasi fani amaliy bazasi hisoblanadi. Texnologik hamkorlik, bu mana shu aytib o'tilgan ishlab chiqarish tadbirkorlik subyektlari bilan mana shu mashinasozlik sohasiga oid sanoat korxonalari bilan hamkorlik asosida olib boriladi. Bu bevosita nimadan iborat? Mana shu kasb-hunar ta'limidagi mana shu kasb-hunar kollejlarida ochilgan ishlab chiqarish filiallari, ishlab chiqarish xonalari, ishlab chiqarish hamkorlik filiallari bevosita mana shunga misol bo'ladi. Navbatdagi slaydimizda, demak, kasb ta'lim metodikasi fanining muammolari. Har bitta fanda o'ziga yarasha muammosi bor, rivojlantirish, faoliyatini olib borish, tashkil qilish, boshqarish kabi umumiy masalalarni o'z ichiga olgan muammolar bor. Ushbu muammolar 3 guruhga bo'linadi. Metodik muammolar, texnologik, texnik dasturiy muammolar. Metodik muammolar o'qitish malakasining yetishmasligi. Haqiqatan ham laboratoriya sharoitida
inson xavfsizligi yoki salomatligiga ta'sir ko'rsatadigan yoki umuman har xil turdagi kasalliklarni yuzaga keltirishi mumkin bo'lgan inson salomatligi bilan bog'liq bo'lgan laborator sharoitlardagi asosiy laboratoriyani o'tkazishdagi asosiy metodik muammolar, ya'ni bu o'qituvchiga qaratiladi, ya'ni o'qituvchini qaysi tajriba yoki laboratoriyani o'tkazishdagi nimani yetishmaslik, qaysi metodni qo'llash saviyasini ozgina yetarli emasligi. Demak, kasb-hunar kollejlarida bu masala dolzarb masala sifatida e'tirof etilyapti. Ya'ni hozirgi kundagi mana shu axborotlashtirish, texnologik dasturiy ta'minotlarni mana shu laboratoriya ishlanmalariga to'la yetarli darajada joriy etilmayapti. Demak, bu albatta o'qituvchini metodik malakalaridagi ozgina muammolarni yuzaga keltiryapti. Demak, metodik ishlarni to'g'ri tashkil qilish kerak, laboratoriyaga mos bo'lgan metodik ishlanmalar, bu bo'yicha alohida tajribalar, aloqalarni shakllantirish kerak, shundagina metodik muammolarni yechimini hal qilishga erishiladi. Texnologik muammolar, mana kasb-hunar kollejlari bilan amaliyotlarni tashkil qilish, mana amaliyotlar bilan xo'jalik sanoat sohalarida xo'jalik aloqalarini deyarli darajada, yetarli darajada to'liq tashkil qilinmasligi, ya'ni sanoat korxonalarini kasb-hunar kollejlaridagi filiallari, bu shartnomalarni o'z vaqtida bajarilmasligi, amaliyot o'tash uchun kasb-hunar kolleji talabalarini yuborilmasligi, bu bevosita mana shu kasb-hunar ta'limi texnik muammolarga misol bo'ladi. Texnik va texnologiya dasturlari bu laboratoriya ishlanmalarini faqatgina mana shu fundamental fanlar, ya'ni tabiiy fanlar misolida, aniq fanlar misolida doimiy nazariy tomondan o'rganilib kelishi, buni amaliyotga qo'llash, bunda ishlab chiqarish namunalarini olish yoki mahsulot ishlab chiqarishga joriy qilish degan narsalar hozircha dasturiy ta'minotda yetarli darajada o'zgarish va muammolarni keltirib chiqaryapti. Bundagi asosiy muammolar mana shu laboratoriya jihozlarini yetarli bo'lmasligi. Keyingi slaytimizda, demak, asosiy narsa shundan iboratki, kasb ta'lim metodikasi fanini rivojlantirish. Yuqorida muammolarni hal qilsa, demak, bu fanimizda ushbu kasb-hunar kollejini rivojlantirish, bazasini shakllantirish, malakali mutaxassislar yetishtirishdagi asosiy tushunchalarda yoki natijalarga erishish mumkin. Bunda metodik rivojlantirish, o'quv tajriba xususiyatlarini tahlil qilish, doimiy ravishda o'qituvchi faoliyatini, dars mashg'ulotini tahlil qilish kerak. Undagi yetishmovchilik kamchiliklarni ochiq oshkora inson parvarlik tamoyillari asosida ko'rib tahlil qilish kerak. Demak, uni metodik ishlarini alohida iqtisodiy qiymatini, rag'batlantirish qiymatini, demak, alohida iqtisodiy tomonini, ijtimoiy tomonini olib, demak, metodik ishlarini tahlilini analiz qilish borish bu metodik rivojlantirishga kiradi. Texnologiya rivojlantirishda, demak, sanoat sohasida ishlab chiqarishda kasb-hunar kollejlariga olib kirish kerak yoki kasb-hunar kollejlaridagi ixtirolik, ijodkorlik, demak, ratsionalizatorlik takliflarini joriy qilish orqali sanoat sohalariga kirib borish. Demak, sanoat sohalari qachonki talab va taklif munosabatlarini to'g'ri tashkil qiladi, bunda texnologiya rivojlantirishda asosiy fundamental bazasi, demak, bunda hamkorlik. Demak, alohida bu metodik hamkorlik bo'lishi mumkin, ishlab chiqarish hamkorligi, alohida shartnomalar qilish kerak. Demak, alohida shartnomalar bo'yicha laboratoriya o'tkazilgan tajribalarda iqtisodiy qiymatni rag'batlantirish kerak. Shundagina sanoat sohasidagi kasb-hunar ta'limini nufuzini ortishga erishiladi. Bu rivojlantirishning ikkinchi omili texnik va dasturiy ta'minot. Demak, hozirgi kunda laboratoriya ishlamalari bo'yicha onlayn yoki mana shu axborot texnik kommunikatsiya dasturlarida, demak, internet bazalarida haqiqatdan ham, demak, laboratoriyani ishlanmasini to'liq ko'rsatib berish, metodik tavsifnomasi, undan foydalanish, uni xavfsizlik qoidalari, umuman barcha ma'lumotlarda yetarli darajada emasligi, demak, mana shu texnik va dasturiy ta'minot ustida ozgina ish olib borish kerak. Demak, kasb-hunar ta'limini rivojlantirishdagi bevosita asosiy masala, demak, mana shu laboratoriyani to'g'ri tashkil qilish, axborot dasturiy ta'minotini yuzaga keltirish kerak. Bu bevosita laboratoriya sharoitiga kirmasdan turib, laboratoriyani o'tamasdan turib, demak, albatta bu to'g'risida internetdan yoki axborot resurs bazalaridan axborot olish orqali ham laboratoriya tushunchasiga ega bo'lishdi asosiy xususiyatini ifodalaydi. Navbatdagi slaytimizda kasb ta'lim metodikasi fanini iqtisodiy va texnologik qiymatini oshirish. Bu metodik sohada ta'limni ishlab chiqarish asosida tashkil qilib borish. Demak, ushbu iqtisodiy texnologik qiymati, qachonki ta'limni iqtisodiy texnologik qiymati oshadi, bu mana shu mutaxassislikni ishlab chiqarishdagi faoliyati bilan bog'liq. Qanchaki mutaxassis bo'lib ishlab chiqarishga qiymat yaratsa, ishchi o'rinlarni shakllantirsa, demak, bu metodik sohada yoki umuman ijtimoiy jihatdan ham, demak, bu kasb ta'lim metodikasi fanida asosiy
ijtimoiy jihatdan bu yutug'i hamda texnologiya qiymatini aks ettiradi. Texnologiya sohasida bu sanoat sohasi hujjatli aloqalarni dars mashg'ulotlari asosida tashkil qilish. Demak, texnologiya sohasida demak kasb-hunar ta'limi doimiy ravishda mana shu onlayn rejimida bo'ladimi yoki umumiy axborot internet bazalari orqali bo'ladimi? Demak, bu yerda asosiy narsa bu ishlab chiqarish dasturlarini mana shu fan nuqtai nazardan, ya'ni fanga dasturlarga olib kirish kerak. Texnik dasturiy rivojlantirishda alohida bu laboratoriya mana shular yuzaga kelishi mumkin. Navbatdagi slaytimizda metodikasining ijtimoiy ijodiy qiymatini oshirish. Mana metodik sohada demak darslarga yangi pedagogik texnologiya, mana misol uchun o'qituvchini interfaol metodlar, yangi case texnologiyalari, mana ishlab chiqarishda jadvallari yoki alohida bo'limlar yoki qaysidir klasterlar bo'yicha umumiy olinganda, demak, ijodiy ishlarda tanishtirish yoki hayotda real amaliy faoliyatda ishlab chiqarish jarayonlarini ta'limga olib kirish masalasi hozirgi kundagi eng metodik masala sifatida hisoblanadi. Demak, bu ijodiy qiymati. Texnologiya sohasida, demak, sanoat bo'yicha dars mashg'ulotlarini tashkil qilish, sanoat sohasi hujjatli aloqalarga asoslangan xususiyatlarni aks ettiruvchi darslarni, mashg'ulotlarni olib borish kerak. Texnik va dasturiy rivojlantirish laboratoriya ishlarini vositalarni jalb qilgan holatda, demak, doimiy ravishda kasb ta'lim metodikasini tashkil qilinsa, demak, bu samaradorli natijaga erishilgan bo'ladi. Keyingi slaytimizda mana ushbu fanni asosiy fundamental yoki umumiy xulosa sifatida ham aytish mumkin. Ushbu fanni asosiy bazasi yoki umumiy tushunchasi ijtimoiy iqtisodiy texnik qiymatini aks ettiruvchi omil shundan iboratki, demak, kasb ta'lim metodikasi tajriba malaka vositani umumlashmasi, ya'ni bo'lajak mutaxassisni mana shu malakasi asosida vosita bilan ishlash tajribasi bo'lsa, demak, bu vositani to'g'ri boshqara oladi, vositadan natija oladi, tajriba o'tkaza oladi. Demak, bunga bevosita bu malaka, malaka bilim, iqtidor, tajriba, qobiliyat, demak, umumiy kasb motivlarini majmuasi hisoblanadi. Demak, shularda asosida ishlab chiqildi. Mana shularda 3 ta omilni birlashmasi, demak, albatta ishlab chiqarish bo'ladi. Ishlab chiqarishdan keyin alohida natija oladi. Bu sanoat namunasi bo'lishi mumkin, mahsulot ish xizmati bo'lishi mumkin, biror bir iste'mol tovari bo'lishi mumkin yoki tekstil mahsuloti bo'lishi mumkin. Shuni loyihasini bersa ham alohida bu kasbiy malakada iqtisodiy model bo'ladi. Bu albatta oxiri ishlab chiqarishning samaradorlik modeli bo'lib, bu brendga aylanadi. Bu brend oxir oqibat mutaxassis xodimni moddiy farovonligini ta'minlovchi omil bo'ladi. Kasbiy ta'lim metodikasi fanini asosiy fundamental omili, ya'ni O'zbekiston Respublikasida kasb-hunar ta'limini rivojlantirishda ushbu fanni bazasi, ya'ni ijtimoiy iqtisodiy ahamiyat sifatida yetkazmoqchi bo'lgan asosiy axborot materiallari shulardan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat.